Allah'ını nima uchun ko'rolmaymiz? Abduri Muhammad Yusuf. Közler Allah'ını görmeydi, Allah közlerini gördü. En'am suresi 103. ayet. İnsan közü maddadan yaratılgan bulup, o muşu dünyadaki, yani fiziki madda aliminin az kısmını göreleydi. Ama o metafizika, yani madda sırtı alimini körüşke herkizmi qadir emasdır. Ahval bundaq iken Allah'ını qandaq görgülü bolsun. Halbuki Allah'ның zati maddi boluşdan üstündür. Allah g'ayb emas, balkim o cheksiz qudrati va go'zal san'atlari bilan har an ko'z oldimizda tajalli qilib turmoqda. Chaqmaq chaqqanda kishilarga ziyon yetishning oldini olish apparatining ijodkori Benjamin Franklin o'qituvchilik qilayotgan kunlarning birida maktabda dars so'zlayotdi. O'quvchilarning biri o'rnidan turib, "Muallim" degenicha mundaq bir savolni so'raydi. "Siz hamisha Allohning mavjudligi haqida so'zlaysiz. Uni bizga ko'rsatib bera olamsiz?" Bu vaqtda Franklin o'quvchilarni maktabning bog'chasiga chiqirdi va ularni quyoshga tikilib qarashga buyurdi. Vaqt tush vaqti bo'lib, quyoshning nuri ko'zlarni xiralashtiryotdi. Ko'zlari xiralashgan va yashang'urganlikdan quyoshga qaray olmayotgan. Bara-bara ko'zlari to'rlashib, hech narsani ko'ra olmayotgan o'quvchilarni ko'rgan Franklin munolarni aytdi. "Balalarim, bu quyosh Allohning san'atidir. Sizlar bu ko'zinglar bilan Allohning yaratgan san'atini ko'ra olmay turib, qandaqmi uning o'zini ko'ra olaysizlar? Yaratquchi yaratilganlarga o'xshamaydigan tursa, qandaqmi uni ko'rgili bo'lsin?" Türkçe ahirki qissa Dilla tarixi jurnaldan ilindi. İnsan körmeginiga ishonadi, o körmeginiga ishonadigan yagona mavjudotdir. İman ko'ringanga emas, balki ko'rinmaganga ishonish demakdir. Shundaq bo'lgandala, imonning qimmati maydonga chiqqan bo'ladi. Quyoshni ko'z tutib turib, "Siz buning barliqiga ishonamsiz?" deb so'rashning bema'niligi aniqdir. Ko'rish albatta kishining ishonchisini kuchaytiradi. Ammo ko'rish ishonish bilan bog'lanishliq emas. Olimlardan biri, agar men Allohni ko'zim bilan ko'rsammi, uning barliqiga bo'lgan hozirgi bu iymonimda qilcha o'zgarish bo'lmaydi degan ekan. Aql ko'rmaganiga inkor qilmasligi lozim. Chunki hamma narsa aql bilanla bilinmaydi. Masalan, tomoqning ta'mini aql bilan tetig'ili bo'lmagandek, gulning xushpurqini aql bilan purg'ili bo'lmaydi. Balki tomoqning ta'mi til bilan tetildi, xushpuraqlar burun orqali puriladi. Shu muzikaning yaxshiligiga qarang deyilgan hamon bu vazifa quloqqa tushgan bo'ladi. Chunki tingshash bilan anglashning quroli quloqdir, aql emas. Bar bo'lgan narsa cho'qim ko'rgil bo'ladigan bo'lishi kerak. Ko'rgil bo'lmaydigan narsa yo'q demakdir, deydigan mantiq yoki falsafa tubdan xatodir. Tabiiy fan olimlari mushu dunyoda mavjud bo'lgan shaylarning aran 3-5%nila ko'gili bo'ladiganligi. Qolgan 96-5%ni ular mushu dunyoda bor turib ko'rgil bo'lmaydiganligini isbotlab chiqdi. Radio to'lqinlari, televiziya kanallari, tok va bulardan boshqa minglarcha moddiy shaylarni ko'rolmaymiz.
Әмма бұларның мәвжуд екенлігіден еш шекләнмәйміз. Бұларның бар екенлігі көріш білән әмәс, бәлки тәсірлер білән белінді. Мәсәлән, әтрапымызда радио толқынлары үзіп йөрейді. Бұларның бар екенлігіне радионы ечіш арқылық беліміз. Телевизия каналлары, ток və başqalarımı muşundaq белінді. Madda bolmağan, bəlkə bizning mənəviyyətimiz bilən münasibətlik bolğan tuyg'ularimizni görməyimiz. Məsələn, söygü, hayacan, muhabbət, nəfrət, şəfqət, iç ağrıtış, g'amkinlik, ruh, vicdan, can, aql, xiyal, fikir, ko'ngil, arzu qatarlıq köplеген mənəviyyatlar bizdə mövcud болып turğan bolsa-mı, bularning hech biri ko'z bilan ko'rildigan, qo'l bilan tutildigan va burun bilan purildigan narsalar emas. Shundaqdimi biz aqlimiz va hissiyatimiz bilan bularning bor ekanligini bilib turamiz. Allah'ның бар ikənligini onun yaratqan 100 minlarca sənətidən aql bilən bilimiz. Biz Qutatqu Bilik namlıq əsərinin barlığına işinimiz. Və bundaq bir əsərinin barlığına asasən, onun bir avtorunun barlığına aqlimiz bilən hökm qılımız. Әмма bu avtorның kim ikənligini bilməyimiz. Bu vaqtda aql mənbə arağı kirdi və bu avtorның Yusuf Xas Hacib ikənligini sözləydi. Nəticədə Qutatqu Bilik namlıq əsərinin avtori Yusuf Xas Hacib ikənligiga işinimiz. Aql hər qandaq bir əsərinin avtori, hər qandaq bir ijadiyatның ijadkari və hər qandaq bir sənətning sənətkari bolğanidək, bu katta kainatningmi bir yaratquchisi bardır degan hukmni chiqarsa, ilohiy kitoblar bu yaratquchi Allohdir deb e'lon qilmoqda. Ko'z hayronlikda. U sanatkor nada? Men uni ko'rolmayapman-ku deb gangrab qolmoqda. Biz qaysisiga ishonamiz? Uning o'xshishi hayvonlardimi bo'lgan va mavjudotlarning oran 3,5%ni ko'ra oladigan ko'zgimi? Yoki insonni barcha maxluqotlardan alohida farqliq va ulug' qilgan aqligimi? Ko'rmaganimga ishonmayman deyish bilan, men ko'zim bilan o'ylayman deyishning o'ttirsida hech qanday farq yo'qdir. Agar shundoq bo'ladigan bo'lsa, aqlning vazifasi nima? U nimaga yaraydi? Tugidi. 2019 yil 2 noyabr